Salom sizlarga, sizlar bilan Clips boshlaydi. Mehmon keldi uyimda. Salom, житель. И hozir sizlar bo'ldi, do'stlar, mana житель lar. Ha, Toshkentda masxara chaqirali. San qo'shilmasan nimaga? O'zimni uyimku. Qo'shilmasan agarda qo'shilmasan. Hop. Do'stlar, oynamda bitta narsa keldi. Do'stlar, men hozir uni qiynataman, o'ldiraman. Bitta masxara bos, egnini emas, egnini kiyib olaman. Hozir do'stlar, zo'r kiyim topib qo'ygan maslahat. Bo'ldi do'stlar, mana. Bu hali qo'rqinchli. O'zim ham magazindan bitta qilich olib kelsam, uni qiynatmasam, men ham qo'yishim bitta. Yana. Masxara bos keldi shekilli. Ya, u emas. Do'stlar, qo'yibman. Bir qarz olib turibman. Mayli, olaver. Do'stlar, ikkita qarzni narsa oluvdim. Mayli. Do'stlar, biz yangi video olmoqchimiz. Mayli, bir osh olmoqchimiz-da, do'stlar, mana. Hozir osh pishdi. Yomg'irda qolib ketibdi. Olovlar yo'q. Narsani xotlab borib ichkarida. Xo'p, do'stlar, tit tit tit. Kim? Masxara bos keldi, eshikni och. Aha. Hammaga salom. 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 Sizlar kirmaysizlarmi? Ya, masxara bos kelibdi, o'g'ri. Men qaranglar, qoch. Ketdik ichkarida bo'lmasa. Bo'ldi, ketdi. Saqizni bitta narsa ko'rsatami? Nima? Ha. Yo'q. Yo'q, qo'y, qaradi. Nima debdi? Bilmadim. Do'stlar, buni o'ldiramiz, bo'ldi, bo'ldi. Masxara bos. Ha. Uni turib, Turibdimi qiz? Ha, turibdi, nimaga? Ha, biz uni yaxshi ko'ramiz. Sizlar hozir birini o'ldiraman. Bu nima? Qilich. Nimaga? O'shanga qoch. Do'stlar, bittasi kirdi bilib turib. Bu nima? Qilich. Qilich. Hozir Hozir seni zo'r narsa ko'rsataman. Aha. Do'stlar, buni ham o'ldiramiz, bo'ldi. Qo'ch, ko'rib qoldimi sen kirisini? Do'stlar, bizni ko'rib qoldi. Militsiya, yordam, yordam. Do'stlar, u yordam so'rabdi. Nima bo'libdi? Hech nima bo'lmabdi. Aha, Philips. Merni ayt, mer do'stlar. O'zim keladi o'zi. Yo'q, yordam. Bo'ldi. Bo'ldi do'stlar. Ularni o'ldirdim. Yerimiz mana sholisiga o'ldirdim. Mana no'xat go'shtini tayyorlab qo'ydik. Oshli joyimizda. Hop, beni o'chib. Yo'q, do'stlar. Zombi kirib oldi. Bo'ldi, zombi ham o'ldiramiz deb. Yo'q, nima deb. Yenisini kiyib olib. Hop, do'stlar, shu bilan tugaydi. Masxara bo'lsinmiz. Do'stlar, житель lar kelib hozir erma qilamiz. Hop, do'stlar, endi men bu житель lar olib kelishim kerak o'zimni skinimda bo'lmasa. Mashinani olib kelaveraman. Ikkita qiz житель lar. Ha, Sizlarda sog'lom kelindagi hozir ketibdi. Hop, do'stlar, stop qilib turaman.